Ba'zan kitob do'konimizga yangi o'quvchi kirib keladi-da, qo'liga bir kitobni olib uzoq vaqt qarab turadi. Ko'zida shunaqa iliq bir quvonch bo'ladi, xuddi u o'zining navbatdagi hikoyasini topgandek. Biz uchun esa har bir shunday lahza qadrlidir. Shu sababli aynan sizlar uchun kichik bayram qilishni xohladik. 25 foizli chegirma boshlandi. 25 noyabrdan 1 dekabrgacha davom etadi. Yillar davomida kutgan kitobingiz bo'lsa, uni aynan hozir oladigan eng yaxshi vaqt. O'zingizni ham, yaqinlaringizni ham yangi hikoya bilan quvontiring. Do'stlaringizga ham ulashing, ularga ham foydasi tegadi.